6-may kuni Moskvada MMA qoidasiz janglar bo'yicha Fight Family Promotion birinchiligi bo'lib o'tdi. G'alaba so'qmog'i deb nomlangan bu turnirda Armaniston, Ozarbayjon, Dog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston va O'zbekistondan kelgan 50 dan ziyod qo'l kurash ustalari qatnashdi. Janglarda yaqinda Moskvada muhojirlar uchun ochilgan MMA Barlas Team klubi sportchilari ham ishtirok etdi. Moskva va Rossiyaning boshqa shaharlarida oxirgi yillarda mixed fight sport klublari soni ko'paymoqda. Sarvar Sherbutayev, MMA jang turi nima uchun aynan muhojirlar orasida keng tarqalib borayotgani sabablari borasida ozodlikka bunday dedi. O'ylaymanki, bunaqa turnirlar yaxshi hayot sari intilish deb o'ylayman. Xudo xohlasa, mana jangchilarimiz 2-3 ta g'alabadan keyin yaxshi bir promotionlarga a'zo bo'lsa, ularning turmush tarzi yaxshi bo'ladi. Ya'ni mana muhojirlikda har xil kam pullarga ishlab yurmaydi men o'ylashimcha. Bizni klubga kelib shug'ullanish asosiy maqsadi, o'ylaymanki, ana shu. Musobaqada MMA Barlas Team klubi a'zolari Azizbek Ahmadjonov, Ahmadjon Zaynobiddinov va Husniddin Shermatovlar 3-ta oltin medalni qo'lga kiritdi. Bu avvalaymi, Allohga nishonladim. Alloh menga yordam berdi. Men mana shu yerga kelishimga mana shu brat sababchi bo'lgan. O'zbekiston sizlar! O'zbekiston! Turnirning asosiy jangi deb e'lon qilingan qirg'izistonlik hamda o'zbekistonlik jangchilar o'rtasidagi bellashuvda o'zbekistonlik 24 yoshli Husniddin Shermatov musobaqa g'olibi deb e'lon qilindi. Vatanimga o'sha prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovga bag'ishlaymiz. Va meni tug'ib tarbiya bergan ota-onamga ularga rahmat. Meni o'rgatgan Daniel, tebe bashoy spasibo.